o'zingizni hayotda oxirgi o'ringa qo'yasiz sizning asosiy qoidangiz avval yaqinlarimga undan keyin o'zimga siz diniy amirlardan birini unutib qo'ygansiz yaqin kishingni o'zingni sevgandek sev o'sma va qotishlar ular g'amxo'rlikning keragidan ortiqligini ortiqcha homiylikni aks ettiradi siz kimgadir shu darajada qattiq g'amxo'rlik qilasizki tom ma'noda uning shaxsiyatini ezib qo'yasiz shu bilan birga o'zingizga e'tibor va g'amxo'rlikdan voz kechasiz sizning asosiy qoidangiz hamma narsa boshqalarga o'zimga esa keyin rasmiy meditsina ko'krakda o'smi bo'lganda faqat operatsiyani tavsiya qiladi chunki uning bisotida bu kasallikni bostiradigan vosita yo'q biroq endi bilasizki kesib tashlash davolash emas bu kasallikdan xalos bo'lish esa mumkin hatto juda oson men buni tajribamdan bilaman faqat o'zingizga va o'rab turgan olamga munosabatingizni o'zgartirishingiz kerak xolos bir ayol mijozim o'g'li haqida shunchalik qattiq g'amxo'rlik qilar va qayg'urardiki bu nafaqat ko'kragida o'sman paydo bo'lishiga balki bolasida astmatik xuruj vujudga kelishiga sabab bo'lgan negaki u o'z fe'l atvori bilan o'g'lini tomm ma'noda erkin yashashga demak nafas olishga ham qo'ymasdi ko'kragida o'sma bo'lgan boshqa ayolning ong osti bilan aloqa o'rnatib o'sma uning odamlarga achinishi va homiladorlik bilan qo'shilgan haddan tashqari g'amxo'rligining aksi ekanligini aniqladik u o'zini umuman o'ylamay chindan ham boshqalarning hayoti bilan yashardi birinchi o'rinda har qanday kishi turishi mumkin edi biroq uning o'zi emas mening o'zimga vaqtim yetmaydi derdi u bir necha oy davomida u gomeopatik dorilarni iste'mol qildi birinchi navbatda o'ziga g'amxo'rlik qilishni va shu bilan birga boshqalarga e'tibor berishni o'rgandi o'sma har seansda o'zgarayotganini kuzatish qiziqarli edi avval u yumshoq va qo'zg'aluvchan bo'ldi undan so'ng hajmi kichraydi kunlarning birida esa butunlay yo'qoldi esimda birinchi seansda ayol birinchi e'tiborni o'ziga qaratish o'ziga qaratishi lozimligi haqidagi fikrni sira ham qabul qilolmagan edi axir birinchi navbatda o'zi haqida o'ylash yomonku bu xudbinlikku dedi u xudbinlik bu qachonki siz faqat o'zingiz haqingizda o'ylab g'amxo'rlik qilsangiz va boshqalar haqida o'ylamasangiz bu qachonki boshqa kishining hayoti sizni tashvishlantirmasa va bezovta qilmasa bu qachonki siz boshqa kishilarga shunchaki tupurgan bo'lsangiz lekin siz o'zingiz haqingizda o'ylab o'zingizni boshqalar uchun o'zgartirishga harakat qilsangiz unda bu odamlarga muhabbat va rahmdillikning oliy ko'rinishi o'z olamingizni o'zgartirib va qalbingizda muhabbat to'plab siz o'zingizni muhabbat bilan oziqlantirasiz atrofingizda muhabbat makonini hosil qilasiz shunday fursat keladiki yaqin kishilaringizga achinish emas muhabbat bera boshlaysiz siz olamingizni yaxshilab koinotga o'z hissangizni qo'shasiz masjid masjidga bola xususidagi qo'rquv va haddan tashqari xavotirlanish tomai manodagiai talvasali g'amxo'rlik olib keladi siz buni uddalay olmayman deb o'ylaysiz huzurimga rayondan masjidga chalingan bir ayol keldi u kasalligining sababini aniqlash uchun o'z ong ostiga murojaat qilgan edi shunday javobni oldi sen bolamga qaray olmayman deb qo'rqasan albatta da ong osti aqlining fikriga qo'shildi ayol bundan tashvishlanmay bo'ladimi erim kun bo'yi ishda işte, bobo buvilari esa yo'q hammasini bir o'zim qilaman yordam beradigan yo'l ko'rsatadigan kishi yo'q ba'zida masjidga yosh onalarda ko'krakni qanday parvarish qilish lozimligi haqidagi oddiy bilim yetishmasligi olib kelishi mumkin o'g'il Lud tug'di tug'ish muvaffaqiyatli o'tdi uchinchi kuni odatda emizadigan onalarda bo'lganidek ko'kragiga faol ravishda sut kela boshladi ko'krak shishib qattiq va qaynoq bo'lib qoldi ludmila haroratini o'lchadi keyin termometrga uzoq va ajablanib tikilib qoldi simob ustunchasi qirq ikki darajadagi belgilagan yuqori ko'tarilgan qirq ikki darajadagi belgidan yuqori ko'tarilgan edi qiziq o'yladi ayol termometr buzilgan bo'lsa kerak u ikkinchisini olib yana haroratini o'lchadi bu safar simob ustunchasi yanada balandroq gradusnikning yuqori nuqtasigacha ko'tarildi u o'zimni yaxshi his qilyapman ajabo o'yladi u o'zimni yaxshi his qilyapman faqat ko'kragim yonyapti hamshirani chaqirish kerak hamshira juda tez keldi u termometrga qaraganida yuzida dahshat aks etdi yoting qichqirdi u zinhor tura ko'rmang men hozir vrachni olib kelaman bir daqiqadan so'ng vrach va akusher ayol yugurib kelishdi vrach shu zahoti hamshiraga ko'rsatma bera boshladi tezda analgin demidrol garmon va antibiotiklarni tayyorlang akusher ayol ko'krakni xotirjam ko'zdan kechirdi sutni sog'ib tashladingmi so'radi u yo'q javob berdi ludmila menga hech kim aytgani ham yo'q ha azizim dedi akusher ayol xotirjamlik bilan unda hammasi tushunarli akusher ayol ko'krakni uqalab sutni sirqitib chiqara boshladi ludmila og'riqdan tirishib tipirchilab ingray boshladi chida jonginam deb qo'yardi akusher ayol boshida qiyin bo'ladi lekin keyin hammasi yaxshi bo'ladi qanday sersut ona dedi doktor mening xotinim tuqqanida davom ettirdiu suti kam edi unga yong'oq sotib olishga sutli choy berib boqishga tilining tagiga yanchilgan zira qo'yishga to'g'ri kelgan edi ikki kundan keyin sut shunchalik ko'paydiki qayoqqa qo'yishni bilmadik yarim tug'ruqxonani boqish mumkin edi shu vaqt hamshira dorilarni olib keldi keling ukol qilamiz dedi vrach balki dorisiz amallarmiz so'radi dmila har holda ximikatda bolaga yomon bo'ladi nima deyapsan shifokorning achchig'i keldi ko'kragingga qara uning ustida tuxum qovurish mumkinku harorating qirqdan oshib ketgan shu payt palataga ldmila eri kirdi nima bo'ldi so'radi u hamshira va doktor vaziyatni tushuntirishdi akusher ayol o'z ishi bilan band edi sutni sirqitishni davom ettirardi ludmilaning eri xotinining oldiga borib uning peshonasidan o'pdi hozircha <hazır> o'qol qilishga shoshmay turaylik dedi u uning harorati mo'tadil qanday mo'tadil bir ovozdan hayron bo'lishdi vrach va hamshira siz termometrlarga bir qarang erkak gradusniklarni diqqat bilan ko'zdan kechirdi kaftini xotinining peshonasiga qo'yib dedi ularni tashlab yuborishingiz mumkin ular buzuq doktor o'zingiz bir ko'ring harorat butunlay mo'tadil vrach kaftini ludmilaning peshonasiga qo'ydi

dmi chindan ham o'zini yaxshi his qilardi sud bezlari yumshab qoldi endi men doim sutni shunday sirqitishim kerakmi faqat dastlabki paytda javob berdi akusher ayol sut yo'llari ochilguncha keyin hammasi yaxshi bo'ladi sut bola uchun qancha kerak bo'lsa shuncha ishlab chiqaradi akusher ayol haq edi bir haftadan keyin людmila sirqichsiz eplay boshladi sut bezlarining rivojlanmay qolishi huzurimga ba'zan yosh qizlar kelib ko'kragini gipnoz yordamida kattalashtirishga yordam berishimni iltimos qilishadi ko'p hollarda bunga erishiladi sabab odatdagidek bitta ayollik nafosatini inkor qilish bu ko'pincha boshqa ikkilamchi jinsiy organlarning ham rivojlanmasligi bilan birga yuz beradi doktor gipnoz yordamida ko'kragimni kattalashtira olamizmi so'radi mendan bir qiz kattalashtira olaman agar mening barcha ko'rsatmalarimni bajarsangiz javob berdim unga men uni juda tez chuqur trans holatiga tushirishga muvaffaq bo'ldim va biz bolaligida unda bo'lajak ayol sifatida o'ziga nisbatan salbiy munosabat shakllanganini aniqladik hayzlar og'riqli kechar ko'pincha kechikib kelardi boshqa ikkilamchi jinsiy alomatlar ham yaqqol namoyon bo'lmagan edi trans holatida men unga ayollik nafosati onalik erga tegish normal jinsiy rivojlanish haqida yangi tasavvurlarni berdim bu ko'krakning ikki baravar kattalashishi uchun yetarli bo'ldi erkaklarga xos kasalliklar erkaklar kasalliklari erkakning o'ziga va ayolga noto'g'ri munosabati natijasi boshqa so'z bilan aytganda o'z erkakligini inkor qiladigan yoki o'ziga ishonmaydigan erkak jinsiy a'zolar kasalligiga duchor bo'ladi erkak qarama qarshi jinsga nisbatan salbiy tuyg'ular alam g'azab gina va boshqalarni his qilsa unda jinsiy sohadagi kasalliklar muqarrardir